Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan Gmail akkauntga 2 bosqichli parol qo'yishni o'rgataman. Birinchi o'rinda Google ilovasiga kirib, hisoblar bo'limiga o'tamiz va bu yerda xavfsizliklar bo'limiga kirib olamiz. Keyin esa 2 bosqichli tekshiruv bo'limiga o'tib, pastroq tushamiz. Autentikator bo'limiga kirib, autentikatorni sozlashga kiramiz. Mana bu yerda kod chiqadi. Boshqa telefondan ilovasini yuklab olamiz va uni skaner qilamiz. Do'stlar, skaner ham qilib oldik. Skaner qilganda kodning kodini bizga beradi. Boshqa telefonda faqat. Mana kodni ham kiritib olamiz. Shu bilan tasdiqlanadi. Mana o'zi tasdiqlandi. Bu yerdan chiqib yana mana do'stlar tasdiqlandi. Endi telefon nomerini tasdiqlab olishimiz kerak bo'ladi. Birinchi o'rinda O'zbekistonni topib olamiz. Do'stlar, agar oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz, videoyam yoqdi degan umiddaman. Like va podpiska tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat. Keyingi videolarim qanaqa bo'lishini istasangiz, kommentariyaga yozib keting. Mana O'zbekistonni ham topib oldik. Endi bu yerga telefon nomerini kiritamiz va SMS kod kelishini kutamiz. Daley tugmasini bosamiz. Mana SMS kod ham keldi. Endi buni kiritib olamiz. Mana telefon nomer ham o'zi tasdiqlandi. Do'stlar, mana ko'rishingiz mumkin, 2 bosqich. Tekshiruv tasdiqlandi, telefon nomer tasdiqlandi. Endi kirish kalitlari va elektron kalitlarga kiramiz. Mana bu yerdan kod yaratish bo'limiga kiramiz. Lekin nimagadir bu kod yaratish ishlamadi. Bu yerda aytayapti, kirish kalitlar yordamida siz Google hisobingizda faqat barmoq izi, yuz, ekran qulfi yoki elektron kalitingiz bilan xavfsiz kirishingiz mumkin deyapti. Bu yerga kod yaratish kerak emas, sizning ekran qulfingiz ham bo'ladi o'zi aslida. 2 bosqich tekshiruvda bo'ldi o'zi xolos. Bu yerda mana zaxira kodlariga kirsak, sizga emailingizga kirish uchun kod beradi. Bu ham juda ham kerakli narsa. Har bitta kodni kirgizsangiz, sizning emailingizga kirish uchun kod beradi. Xullas, yanada imkoniyatlar ko'proq bo'ladi. Bu ham o'zi sozlandi. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, o'zi bo'ldi. Video tamom.